Yo'q, siz qo'shmang demasdan, faqat konfet tagishgansiz. Qo'sh. Ey, Doniyor aka, beraman endi. Bering, bering endi. Yana kelib turishadi, bering. O'zimiz olib ketsak, pulni. Shuni hisobini oladi. Uyga borib, Shuni sanamas hisobini. Emas bo'ldi. Uyga borib, buni sal yo'talganda bo'lyapti demas. Agar olsangiz ham qarang. Qolyapti. Yo'q, Agar qo'shma, yo'q, eshitib turing. Qo'shma Agar deb sig'adigan yerda bo'lsa, sig'masa gap so'z yo'q. Ammo 36,5 ming 1 so'm nimasiga sotolmaydi. 25 mingdan qo'shib berasiz. 3 million 675 mingdan bo'ladi, ko'nglingizda yoqsa. 100 mingdan bo'lmaydi. Aka, endi Keng, keng, aka, og'ir qilmang, ko'p og'ir qilmang. Doniyor aka, o'zingiz. Shuni gapi. Ellarni qo'shib Og'ir qilmang. E, ber. Xursand bo'l, bering, bering. Necha puldan bo'ldi endi to? 36,5 mingdan. 3 million 650 ming so'mdan mana akalar, xudo xohlasa sizlarga ham shunaqa arzon sifatli qo'ziqo'chqorlardan qilib beramiz. Kanalimizga obuna bo'lib, bittadan like bosib tursanglar.